Tushunarli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima qilamiz buni? Ayb mendanmi aka? Ha? 50-50 qilsak bo'lmaydimi? Bo'ladi. Lekin birinchidan ayb 100% sizda. Ikkinchidan yaqinda qurilishdan chiqqan odamman. 20 ming minusdaman o'zi. To'g'ri tushunasiz. Ayb menda bo'lsa qilib beraman. Bo'ldi. Telefonga raqamingizni yozib bering. Tushdi sizga. Usta bilan gaplashib narxlatsak, hal qilib beraman. Kelishdik. Salomat bo'ling. Mayli, ko'rishamiz. Normalroq yursa bo'lmaydi. O orqadagilarni o'ylab, ey. Haydashni ham bilmaydi. Zo'r haydovchi bo'lib ketibsan. Biron marta DTP qilmadim lekin. Gap yo'q. Ukam, nima bo'ldi? Hal bo'ldimi? Qilib beradigan bo'ldim. Shu yetmay turdi o'zi. Mana nima qilasiz? Usta hozir nech pul deydi? Ko'pga tushdimmi deyman. Vaziyat shunaqa og'irmi? Shuncha ortiqcha rasxod bo'ladi-yu, og'ir bo'lmaydimi? Menga qara. O'tgan yili o'g'ling Abdullohga operatsiya qildirganlaring esingdami? Xo'sh. O'sha vaziyatingdan ham og'irmi hozirgi holating? Hammasi yaxshiligi ukam. Ketdik. Aka, mana kalitingiz. Rahmat. Baraka toping. Mashina yaxshi chiqibdi. Yaxshi. Rozi bo'ling aka. Siz ham rozi bo'ling. Yaxshilikda ko'rishaylik. Hop, charchamang. Sog' bo'ling. Menga qarang. Ha? Bu mashina urib olganingizda ishkal bo'lmadimi? Yo'q. Gap ham talashmadinglarmi? Nimaga gap talashimiz kerak? Qoyil lekin. Yaxshi odam ekan lekin. Aka, mendan qancha qoluvdi? Qolganini ham berib qo'yay. Men roziman. Abo, tezlashtirma meni. Rahmat aka. Ha, bo'pti.